Madan biz ötken skitkeden taşkarını şaravatiye karab durup eki 100 Kırıldı. Dolar 50 dolar yolumuza nima dur dokumentige yordam kılın yaptı. Gap yok. Bunun bakıda mahtarımız 1800 dolar bulan koyanı da ben kibir oran. Ota belge bir nima deyin. Ake matiz bu. Ha. 1800 bu yatılır da o dolar. Neş buluyor beri? Bunu ake 1600 lan kesin ake. Hop. 1600 lan ke. Gelir anne. Ha. Kurta. Babalık. Gel o. Öy bala. Sizdan. Abisi menden. Uy ayırmaladınız. Gap yok. Qancha bilan chiqyapti? Aka buning 1400 dollar bilan qolganini bank qilaman. Bir nima deng? 1600 ekanmi? Ha, bir nima deng? Öy, mashinan holati. Zo'r mashina bo'ladi, bilaman. Lekin bunda cho'ntak bo'lishi kerak. Ha. Aka 1200 bilan kelsin. 1200 dollar bilan. Akkumulyator. Öy, hoja aka. Ana generalni sizdan. Generalni ham bizga hisoblab berdi. 1000 dollar akasi. Hop. Kelib olib turaveraman. Minus yana. Minus. Hop. 200 dollar tandan minus olyapti. Ha? Minus dairani solyapti. Hop. Minus 4 balon bo'lyapti. 4 ta balon. Bularni yana bir qo'shib yemaydi. Nech qolib ketyapti? Asosan 600 dollar ekan bo'lyapti. Voy maladi. 1000 dollar esa hamma o'qib beraman aka. Hozir hozir balon 4 tasi yana Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlarimiz. Hozirda yana yaxshi bir do'konidamiz. Xudo xolasa sizlarga bomba aksiyalarni qilamiz, xudo xolasa. Abdurjon aka, qo'ldan kelgancha assalomu alaykum. Otabek aka, charchamayapsizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Xudo xolasa bugun yangiliklarning bombasi bo'ladi. Xudo xolasa ana Otabek shu yerda. Xudo xolasa zo'rlar. Inshaalloh skitkalarimiz. Akramlar keldi. Skitkalarda akramlar. Gapdan qo'shilyapti, 100 dollar o'tkazilyapti, aytilgan gap bo'yicha. Yana bugun daji kerak bo'lsa, ha, daji kerak bo'lsa, aka aytilgan summadan biz o'tgan skitkadan tashqari yana sharoitiga qarab turib, aka 100 dollar, 50 dollar yo'limizdan nimadir dokumentiga yordam qilinyapti. Gap yo'q. Xudo xolasa maqsadimiz yaxshilik. 4 ta balon akkumulyator, gaz kerak bo'lsa gaz balon qo'yib beryapti. Gap yo'q. Maqsad yurgizish. Bitta oilada bitta mashina bo'lsa xursandmiz. O'tgan safargi videomizdan qashdi qomabdan. Qomadi, qomadi aka, xudo xolasa. Shu yangilanyapti. Rahmat sizga ham aka, mana bonuslarni qilib, chiroyli qilib bizni obunachilarga nimaga mana ishonib kelishyapti, olishib ketishyapti. Rahmat sizlarga. Kommentariyalarni ko'rsatyapti. Omad deganini mana o'tasi menga. O'tayapmiz aka. Kommentariyalarda xudo xolasa yaxshi so'zlar bilan yozilib, kelishdi chiroyli chiroyli mashinalardan qilib skitkalarni qilib beramiz aka. Gap yo'q. Mana bonuslarimiz ham turibdi mana balonlar taqib berilyapti akkumulyator mana ko'rib turibsizlar. Mashinalarimizni ham ko'rsatib qo'yay mana. Spark deysizlarmi mana Next 2 deysizlarmi. Bu yerda mana Matislar ham bor. Olasalaringiz mana Lacetti'lar bor mana Nexia 1lar, Next 3lar mana Spark Lacetti'kimiz bor mana avtomat. Aka kommentariyada o'qidingiz-da? Ha. Nimaga bular Damaz oldi dedi? Ha. Bir og'iz bitta kommentariy. Bu yerda mana Damazlar ham bor ekan. Damaz zo'r qochadim men aka. Ey gap yo'q. Mana akalar Damazlar. Tiko ham bormi? Tiko ham bor. Tikolargacha bormi? Gap yo'q. Trekkerlar bor ekan mana. Sig'may qopti, tashqarida qolib ketib qopti mashinalar. Gap yo'q. Qasindan boshlaymiz endi. Xudo xolasa aka, boshlaydigan narsalarimiz shu xalq sevar mashinamiz, Matislardan. Matislardan. Ha. Matislardan boshlaymiz. Eng bezrasxod. Qaray, kam chiqim, chiqimi bo'lsa ham arzon-arzon bo'ladigan narsa nima? Aha. Matis. Matis. Ha, bitta o'zbordi, bitta eplaydigan Matiz aka. Kamerani o'zim olaman bo'lmasa? Albatta aka. Gapga tutaveraman.
bonuslarda bombalarını kılarsınlar. İnşallah ki. Operatör çakamız yine rahmet. Ahladın hake. Bunu müziği yılı 2014 yılı işler çıkarılıyor. Untur mu hake bu? Untur. Doğ olası moşinanın halatları yakışı. Hop. Antrenince kemçilikleri olsa. Hop. Kılınadı. Kılınadı. Kelip körü mononuz kemik kendisi o dağızı kıpırım hake. Aha. Moşinanın inesi yok, otası yok. Aha. Yığırt yetim kattı bugün. Gap yok. Ben hake. Hop. Metanlar bu. Variantı. Motor halatlarımız bana görüp durursuzlar. Ali endi hozir endi kunnisi yaptaki motorlarni xudo xolasa sekin yuvamiz aka. Yuviladi? Ha, bu sovuqlik uchun motorlar yuvilmadi, boshlamadi aka. Kunlar bo'ldi. Zo'r sharoitlar bo'ladi buni, bu yaqin xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Mashinalarga qarab. Aka bu qanaqa bo'ladi endi narx-navolari? Hoji aka, bunimiz 2014imiz $1800 bilan. Hop, qolganini bankka beraman. Otabekga bir nima deyman? Aka, Matiz bu. Ha. 1800 ga to'ladi otabek. Hop. Nech pulga beray? Buni aka 1600 bilan kelsan aka. Hop. 1600 aka. Generalning. Ha. Sug'urta, baholash, garov, 4 ta balon. Voy bola. Mendan aka. Sizdan? Abdushi mendan. U aymaladingiz. Gap yo'q. Bomba qildingiz amalekin. Shunda nech pul olib ketyapti hozir? Men hisoblab beray. Hop. Hozir balon $100 deng. Balon $100. Deng, $200. Aya, homshot qilib, $100 bo'lsin. Aha. Yana nimasi bo'ldi? $200 tani o'tib beryapman. $200 tanidan $300. I plus dokumentlariga $250. Oho, $550. 550 akalar. Mana bitta pasport bilan kelib olib ketaveradi aka. Qo'l qo'ysa bo'ldi. Kostyum shimni kiyib kelayotgandi unda. Bo'lsa bo'ldi, bir yo'li bo'lsin-da aka, boshlanmasa bo'lmaydi. Gap yo'q. Ko'p o'tib yubordim ama. Mayli. Chiroyli bo'lsa. Aka, 2008 yilda ishlab chiqarilgan markizimiz. Hop, 2008. Buni ham hech kim yo'q, bechora yetim. Ha. Enasi yo'q, otasi yo'q, lekin metani bor. Metanlari bor. Bor. Xudo xolasa buni ham yurish-turishlarida bir nuqsoni yo'q inshaalloh. Agar Navoda ofiga nimadir buzuq ekan, mayri hadoyda mana qish ishi bor ekan desa, shunda servis yo'q boraman aka, aytgan narsasini qildirib beraman. Gap yo'q. Nimaga? Aka, shunday narsada menga mashinani sotishganda, aka mashinam zo'r deb sotyapti-da. Temir bu. Qayerdir nimadir bo'lib qolsa, men zo'r deb sotyapman, mana reklama qilib, boshqa qilib. Liboy birim olib keladi aka. Mayri manaqa ekan, nido borib qilib beraman aka. Qilib beriladi. Ha, yoqmagan joyini boshda mayri yoqmadi desa, shunday servisga boraman. Aka, ketsa pul ketadi, odamning nazaridan qolmaydi aka. Gap yo'q. $200 mi, $300 mi? Nech pul bo'lsa, asotini qilib beraman aka. Qancha bilan chiqyapti? Aka, buning $1400 bilan qolganini bank qilaman. Bir nima deng? 1600 ekan bo'lsa. Ha, 1800. Bir nima deng? Voy, mashinaning holati. Zo'r mashina holati, bilaman. Lekin ha, buni cho'ntak bo'lsa bo'lish kerak-da. Ha. Aka, $1200 bilan kelsa? $1200 bilan. Akkumulyator, balon. Voy, hoji aka. Hop. Ana generalning ismidan aka. Generalning ham bilasiz. Hoji aka. Bo'ldi. Ali oldi qoshdi bo'lyapti deyilmasin. Mana aka, tan narxlari yozilganda aytilgan 1400 deyapti mana. Hop. Men aytgan 1400 ga chiqish kerak edi-da bu. Hozir nima nimasini qo'shib yubording? Generalning. Hop. Akkumulyator. Balon plus. Kelgan odam faqat bank xizmatini qiladi. 1800 so'm bank xizmati bor. O'zi. Hozir $300 u yerdan bunga yana 500 ketib qoldi. Voy, maladis. $500 yana akalar. Aksiya ketdi. Gap bo'lishi mumkin. Qattiq ketyapti aksiyani. Otabek aka bomba qildi zoma videoda. Gap yo'q, biz obunachilarga. Faqat Mustang o'ziga. Ha, Mustang o'ziga. To'xta, hech yo'q bitta kommentni bosib kelsin-da, hech yo'q bir olg'a o'zbegim desin, nimadir komment yozsin. Bo'ldi. Keyin skidkani o'tib ber. Gap yo'q. Bunisi ekan. 2010 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Mashinaning holatlari yaxshi. Zo'ri? Zo'r, xudo xolasa. Yangi balon. Besmi? Yangi. Ha, yangi bo'lmasa yangi qo'yib beramiz, ammo to'liq turishi bor aka. Qazan qo'ymagan jonivorga. Ega bu mana akalar. Bes. To'lib turibdi aka. Urinmagan mashina. Yangi. Yurgani qancha edi? 120. 120 yurganlari ham oz aka. Balon yangi qildi ekan. Salonni ko'rsatamiz mana. Xo'p, rul holatimiz polik linolom qilib qo'yilgan. 138 ming yuribdi. Yurgani qolalar 138 ming. Xudo xolasa halol aka. Gap yo'q, luks akalar mashina.
Zavatsko 89 aka, diske, shaq, hamma yo'g'i zavatsko aka mashinani. Hamma yo'g'i zavatsko. Bunga osilib ketsa ham bo'laveradigan qattiqidan aka. Bu endi narxlari qanaqa? Aka, buni 2000 dollar bilan olib, qolganini bankga beraveramiz. 2000 dollar puli bo'lsa. Ya mashinani mayadan de oling aka, kassarani qara. Bu yog'losiz aka, bu yog'losiz aka, Matiz aka. Yo, endi Spark emas. Spark emas. Matiz 5 aka bu. Spark deyapanda. Hop. Aka 1800 dollar bilan kelsin. 1800 dollar bilan. Qo'l qo'yadi, tamom. Dokumentlari ham. Mendan dokumentlari. Dokumentlari ham 250. General 450. Qaroy qo'yish. Balon yangi, akvator yangi. Salon holatini ko'ryapti. Voy bola. Voy malades. 1800 bilan kelsin bo'ldi. 1800 dollar bilan mana akalar yangi deb bestimiz mana lux. He, onasini emsin bo'ldimi skitga aka? Yana nimasidir chiqsa yana mendan aka. Gapni yo beraman qildirib beraman aka. Ey gap yo'q. Akamiz kuchli yaptı. Qozonga, qozonga yaqin yursang qorasi yuqatganlar. Sendan yo'q. Oldini ochib yubor. Gap yo'q. Bugun lekin bomba bo'ladi video akalar. Aka, mashinamiz bu ham 47. Necha yil buni? Yo'q, bu 7. 2010. 2010. Ashifkalarimiz qilingan. Ha, 7da bitta dada qo'shib bo'lgan ekan. Ha. Mashinaning holati yaxshi, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 2010. Yurish-turishlari zo'r aka. Zo'r a? 0.5 ga yuradi. Ha? Buni 1200 dollar bilan qolganini bankga beraveramiz aka. 1200 dollar puli bo'lsa qolgani. Qolgani? Yo'q, buni tayyor banki ham bor. A, tayyor banki bormi? 38 million bank olinganda 1 oyligimi 2 oylik to'landi. 1 oyligi. Nima deb hisoblab aytdi? 1000 dollar akasi. Voy. Fevral oyi ko'raman. Minus yana. Hop. 200 dollar panda min so'layapti. Ha? Minus dairani so'layapti aka. Hop. Minus 4 ta balon bo'lyapti. 4 ta balon. Bularni yana biroz boshlayman aka. Nech pul ketyapti? Asosan 6 dollar olayotgan bo'lyapti. Voy malade. 1000 dollar esa hamma yo'q beraman aka. Hozir hozir balon 4 tasi yana 1000 dollar berasizlar. Shunda 600 dollar pastda pul berayotgan bo'lyapti. Ha, mashinani o'ziga sarflab yuborayotgan bo'lyapti. Ha, mashinani o'ziga prosta sarflab yuborilyapti. Bir oyim qarang. Hop, 3 million 443 ming, men to'lab beraman. Bir oyligini. Plus. Gap yo'q. Akalar, mana sizlarga 500 600 dollarga to'g'ri kelib qolyapti unda bu. Agar pulim oz deydigan bo'lsa. Hop. Ash 1000 dollardan minuslaymiz. Ha? Bir oy to'ladi. Hop. Balonni minuslaymiz. Hop. Qo'ya beraveradi, o'zi qoladigan bo'lsa. Bo'laveradi. Bo'laveradi, unga kelishaveraman. Unisiga ham kelishaveraman. Ha, aytganimda sizlarga 700 dollar, 600 dollarga Matiz olib qoladi 2000. Bo'lsa bo'lsin, Matiz olsin. Bu o'zimni nomimda bu. Shu xalqimizga, obunachilarga bo'lsin aka. Albatta. Gap yo'q. Yer qizini osh qolib ketyapti akalar. Ha. Osh. 1 kilo 200 tayyor oshimiz bor. Oshi ham bor. Oshi ham bor. Osha olmasa, mehmon bo'lsa bo'ldi desa. Osha olmasa osh bor akalar. Abadbatga to'g'ri kelib, mo mashina aylardi, yili necha deb bo'lsin, biz osh solayotgan bo'lsa bo'ldi, billalashib yeydi aka. Ey gap yo'q. Necha yili buni? 2008-yil. 2008 akalar. Mashinaning holati o'ta go'zal. Qarang ichini. Mana salon chexol, linoleum polik. Ko'rishingiz mumkin. Tablolarimiz tonirovka. Metan bor bunda hoja aka. Metani bor. Oldini ochib qo'ying otabi. Ha, de bonus kela yaramasdan oldini ochib turishni ham yarab turing hoja aka. Oldini qarang, go'zalligini. Metallari bor, motor holatimiz, akkumulyator yangi. Balon yangi ekan. Bunga nima bonus qilamiz endi? Nima aksiya qilamiz endi? Buni avval aka narxini aytaylik. 1800 dollar bilan kelsa, qancha? Emas, 1800 dollar. 1800 bilan. Mashinaning holati yaxshi-ku. Nechta banka chiqasizlar 1800 bersa? 37 million-da? Bo'l, 37 lar chiqinglasizlar. Hop. Sizga 1600 lar kelsa, aka? Hop. Generalning sug'urta bog'olash garov mendan. Sizdan? O'zimdan. Gap yo'q. Qolgan joyi zo'r ekan mashina. Zo'r. 500 ekan bo'lyapti shunda, aka. 500 dollar общий. Общий. Voy malades. 1600 bilan dedingizmi? 1600 bilan. 1600 bilan kelmasa o'tib keta olaylik. Ey, gap yo'q. Gap yo'q lekin-chi. Mustangizga to'g'ri kelmay qoladi. Bu nomiga ham to'g'ri kelmay qoladi. U ham to'g'ri, yaxshilik-ku. Gap yo'q. Do'konning nomi yaxshilik. Ha, yaxshilik qilaveraylik. Shu yaxshilik qilaveraylik aka. 2009-yil. 2009-yil. Mashinaning holatlari o'ta go'zal. Mana mashinaning holati aka.
oldidan ko'rinishlari balonlarni yumshoq yaxshi holatda. Xo'p, metan gidralik, hamma robot. Motor holatimiz akkumulyator yangi. Motorlar yaqinda qilindi aka. Ha, motorlar yaqinda qildi. Ha, hadovoylarni rulovoylariga chaqildi aka. Qo'limizdan akkumulyator yangi ekan, balonlar yangi ekan. Bunga ham bir qo'limizdan, qo'limizdan kelgancha narsasini qildi. Hop. Ya, endi mana bu temirda bu. Bitta kamchiligi, mayerda meni yoqmagan joyi bor desa, uni qildirib beramiz aka. Gap yo'q. Buni 1800 dollar bilan aka. Hop. Qolganini bank qilib chiqara olamiz aka. 1800 bilan qolganini bank. Nima deysiz hisoblayapti aka? Hop. Bular qimmat aytayapti-da hozir. Ha. Cho'ntak ham qarashimiz kerak. To'g'ri. Xavfni ham o'ylashimiz kerak. Xohlasa 1600 ichida hamma yo'l qilib beraman. 1600 ichida. Yo'q, men o'zim qilaman degan bo'lsa 1400 bilan kelsin. O'zi qilib olsin hamma yo'lini. O'zi qilib olsin 1400 bilan kelsin. 400 dollar. 400 dollar. 1800 degan bo'lsa ham 1400 ga o'zi qilib olsin. 1600 ga o'zim qilib beraman hamma yo'lini. Ana bo'lmasam. Nima deysiz? Hozirjon aka. Hoji aka nima desa shuda. Gap yo'q lekin. Ukam. Hali ukamni gap yerda qolgandan shaytonni bo'yni uzilsin deydimi? To'ppa to'g'ri. Bu tashindi aka. Lekin balonlari, akkumulyatori, mashinaning jihozlari zo'r. Aka, 0 ga 5 turadi mashina aka. Hech yo'q, lak bosib kelsang, keyin qilaylik ularni. Gap yo'q, lakni gumbillatamiz akalar. Bonusni, aksiyani bombasi bo'lyapti. Xo'p, salon holatlarimiz, poliklarimiz, chexol. Go'zal ekan salonni. Panoramka. Va mana orqadan ko'rinishlari mashinamizga holatga keladi. Xo'p, bunisichi 2017-yil. 2017 5ta bu, ha? 5ta aka, mashinaning holati zo'r. Lux kondisioner akalar. Xo'p, metallari bor, kondisioner bor, motor holatimiz, akkumulyatorlari holatlari mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Bu ham bittada yuradi aka. Bittada oladi. Bittada oladi. Ana sama. Ko'rasizlar. Bu narx qanaqa aka? Aka, buni 2600 dollar bilan kelsa, hop. Qolganini shu Matizdan 37 million bank beradi, xolos. Hop. Nima deysiz Sotabek? Aka, 2.5 ga kelsin. Hop. 2.5 ga. Hop. Bu tayyor bank bor aka. Tayyor banki bor. Mash fevral oyida to'layman 2.5 ga. Fevral oyidan to'lab beriladi. Plus davlatdan qilib beraman. Minus davernis. O necha oyligi to'langan bo'ladi shunda? 3 oyligi to'langan bo'ladi. 3 oyligi. Fevral oyi to'lansa 3 oyligi to'langan bo'ladi. Albatta. Ha, shunda ishi yo'q, tayyor oladi, minadi. Sizlar ko'rib turasizki, bir asal ustidan biroq kamayib ketgan. Bu haqiqatda mana ichki salon holatlarimiz, patologlari, sedina holatimiz, millionlik polik rul holatimiz 5ta akalar. Detallarigacha bor mashina, sakatiska balon. Xo'p, shunda dokumentlarga qancha yana bonus qilgan bo'lasiz? Hisobda 400 ming so'rayapti. 400. 400 bo'lsa yaqin-yaqin 2000 ning atrofida bo'lyapti. Yaxshilik aka, bir oylik to'lov ham bor, yo'q deyapti. Bir oylik plus to'lovlari bilan akalar aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, bu yoqda mana Nexia'larimiz. Yangi partiya Nexia'lar aka. Mana akalar, turishini qarang bularda. Ko'zni kuydiradi-yu, aziz obunachilar. 2005-yilda ishlab chiqarilgan legendar Nexia 1. 2005. Son Stramblor. Son Stramblor. Sakadiska balonlari ham bir yarashib turibdi mashinani. Endi xudo xolasa yana safargi videolarda bular qolmaydi-yu, boshqa mashinalarim motorlarini. Xo'p. O'ta go'zal holatda qilib yuvib qo'yaman aka. Gap yo'q, xudo xolasa. Shunisiga uzr so'rayman. Hozir motorga, motorga suv ursangiz aka, yurmay turib oladi. To'g'ri. Hozircha nima yo'q, suv kirib qolsa quritish qiyin. To'g'ri. Yana safar boshqa mashinalarim xudo xolasa bo'ladi, ularning motorlari chotki bo'ladi. Gap yo'q. Inshaalloh aka. Buni kechagina motor qilindi. Xo'p. Noldan motorini qildi aka. Noldan qildi. Xudo xolasa bir rasxoti yo'q. Metani bor. Akkumulyator yaxshidir. Zo'r aka, balonlarimiz mana holati, salonlarni ko'rsatib qo'yaman. Benzin gaz yuradi. Benzin gaz yuradi. Prostoy gidralikami yo prostoy bu? Prostoy o'zi. Prostoy o'zi, chexol, polik bar, hamma jihozlari bor, magnitofonlarigacha bor, tonirovkalari qilib bo'lgan. Va mana diskalarni qarang, yarashib turishini diskalarini. Ha, diska lekin yorib yuborishini aka. Zo'r yarashibdi lekin. Buni narxi qanaqa endi aka?
Boyaka bunu 2000 dolar bulan. Hop. 2000 dolar bulan koyganını banka versey bo'laradi. 2000 dolar bulan koyganını banka bo'laradi aka. Endi Otabek nima deysiz endi bu gaplarga? 2000 dolar bilan banka varamiz deyapti. Yo'q, aka bunday qilaylik. Hop. Boshqacha qila olmaysiz. 2000 dollarga 32 million banka oladi, xolos bu. Banka o'zi beradi. 2000 bu. Banka o'zi beradi. 2000 emas, 1800 bilan kelsin. Hop. Keladi, tusha ketadi bo'ldi. Keladi, 250. Chiqarpayman bir yo'li. Ha. Hozir 250 dollar. 1800 bilan qizig'i yo'q. 250 dollar edi. 1800 bilan kelsin, kelsin mashin bo'ldi. 1800 bilan kelsin, boshqa ishi bo'lmasin-da, meni kelsin, tamam. Agar bank muammo qilmasa bo'ldi menga. Mesela 1000 dolar pul olsa kela olsun. 800'ünü keyin beradi da, aka bir 10 15 günde. Vay mana deysiz, mana akalar. Endi sizlarni o'ylab shuncha sizlarga o'ylab mana akamiz 10 kun ichida unaqa bir 400 500 dollarcha qiyindir u babi. Qarz olishi bor, mol qo'yi bordir, kunsiyapti. Ha shu. Bo'lora. Shu. Gapi yo'q, mana shu yerga 5 lekin. Xalqimiz o'ylashyaptimi mana? Obunachilarimiz o'ylashyapti shu. Faqat aka turimiz aldamasa bo'ldi. Ha. Aldamasa chiroy ro'z so'zlab muomala chiroyli qilsa apita olsin. Gapi yo'q aka. Mana shu yerga 5 lekin. Bunisichi mana shu rangda 2014 yil 2014 Sons Tramblor gibrid. Ha. Gibrid metallari bor. Mashinaning holati zo'r. Mana akalar. Akkumulyator qo'yiladi. Balonlari yangi ekan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, prostoy, gidravlika, sidina holatlarimiz, barlari qo'yib bo'lgan. Magnitofon zavodskoy. Bu banki bormi buni tayyor? Tayyor banki bor aka. Tayyor banki bor ekan buni akalar. Mashina mana holat. Buni qaytadan bank qilsagan bo'ladimi? Qayta qilmaymiz, biz yaxshi qilamiz. Hop. Nima deyapsiz buni? Ha, buni men 2,5 ming dollar deyapman. Hop, 2,5 mingdan kelsin. Hop. Mana shu oyda to'lab beraman aka, fevral oyini. Mana shu oyini ham. To'lab beraman. 38 mingdan bank qoladi shunda. Ha. 2,5 mingdan keladi. Keyin endi qancha bonus bo'lib ketyapti? Keyin narigi oyda to'ladimi pulini? Doimiy 400 dollar, lekin 400 500 dollar. Yo'q, 2000 dan atrofida tushyapti. Tushyapti. Yo'q. Shu bo'yi martdan to'laydi aka. Shu bo'yi martdan to'lab. Voy, o'ylanmaydi ekanda bankini olib-lar to'layman ekan. Bu hozir necha oyligi to'lanadi shunda? 3 oyligi to'lanadi. 2 yilga olingan. 2 yilga olingan. Gap yo'q. Bunisichi 2008 yilda ishlab chiqarilgan Nexia. Nexiamiz mana akalar. Sonstramblor akalar, akkumulyator yangi, metallari bor, konditsioner ham bo'lgan ekan bunda. Yoshlikda bo'lgan ekan. Motorchini qo'yib qo'ysa bo'ldi. Ha, qo'yib qo'ysa bo'ldi. Yaxshi taglari ham oldilari, ust litrlari ko'rishingiz mumkin. Balonlarimiz Chexol lilolum poliklarimiz, rul, akalar bar, mana patolog, stokalari, luks mashina. Xo'p, kolonkalari ham bor ekan. Bor ekan. Buni narxi qanaqa? Ahmad aka, buni 2000 dollar bilan kelsin. Xo'p. Qolganini bank qilib chiqaveramiz aka. Bu ham 2000 ga chiqaveradi aka. Akining puli borgan, ha? Matizni puli bo'lyapti. Mayli, bo'lsa-bo'lsin, xalqqa bo'lsin. 1800 dan kelsan aka. Hop, bo'ldi. Tamam. Xalq qo'l qo'yadi, xolos. Qo'l qo'yadi, bo'ldi. 1800 dan aka. Ey, gap yo'q. Oshcha puli kerak emas. Davlat istaydimi? Bank to'lov deydimi? Biz kutmaymiz, xolos. Aka, 1800 bilan bu Nexia 2 bu. Xalqimiz uchun nima qilaylik endi? Bo'ldi. Bo'ldi. Xalqimizga bo'ldi. 1800 dollar bilan, ha? Ha. Davernisi? Aha. Bank to'lovi? Aha. Bizdan bo'lyapti. Davernis bank to'lovlari ham bor. 33 million 34 million bank to'lovi, xolos. 35 millionmikin bank chiqadi, hozir chiqsa ham. Yo'q, chiqib bo'lgan. Mashoy turib beraman. Hozir yog'i 1.5 bo'lyapti-da endi shu bilan, to'g'rimi? Bormayapti 1.5 ga. Nexia? O'zi hamma yo'l qolsin, bank tarafga turib olsin, 1.5 bersin bo'ldi. Ora-ora bitta almashtirib yubormasak bo'ldi Nexia'larimizni. Aka, 1.5 ga ham bormayapti ekan. Nexia akalar, bunaqasi bo'lmagan. 1.5 ming, boring, 1.5 ming dollar deganda ham Nexia akalar mana.
gap bo'lishi mumkin emas lekin. Bunaqasi bo'lmagan. Bizda bo'laradi. Ahlidan aka bizda bo'laradi. Dadam so'hmaydi. Gap yo'q. Ta haqqi berding mana desa yo'q demaydi. Gap yo'q. Akalar mana Nexia'ni Nexia 1ni tinig'ida mana so'ragan obunachilarimizga 4 yangi balon ko'rinyapti. 1.5 Dons motor legendar ne bo'lib turibdi aka. Plexlarni xudo xolasa ettingdan tortib qo'yamiz oldiga. Aha. U propan metanmi bu? Metan? Metani bor. Metan aka. Mashinani mana holatda 2004-yilda ishlab chiqarilgan. 2004. Kraska ham ko'p emas aka bunda. Bu mana salonni ko'ringlar. Kolik, sidina holatlarimiz, barlari, patolog, tonirovka, rul holatimiz. O 573 ming tablo. Salonga gap yo'q lekin. Mana orqadan ko'rinishlari mashinamizning holati. Mashina tiniq ekan lekin zo'r ekan. Ahliddin aka buni tayyor banki bor. Tayyor banki bor-a? Bunga ko'p summa chiqilmagan ekan. Xo'p. 1.5 million chiqdi. Mana. Sal grafik bilan tanishaylik-chi qanaqa deganlarga 28 million olib chiqilgan aka. 28 million chiqqan. 18 oyga chiqqan aka. Oylik to'lovi ham ko'p emas aka. 2.9 million boring 2-3 milliondan chiqib, oxiri 1.6 million ga tushadi 18 oy davomida. 18 oy davomida. Ishlatgan kuningizga qarab oladi aka. Masalan, mana shu oyda yopib boradigan bo'lsangiz, shu summani yopsangiz yopilib ketadi. Aha. Yarmiga kelib yopaman deydigan bo'lsangiz, например, 7-chi oyda kelib yopaman, siz 17 million 100 ming bilan borib yopsangiz yopilib ketadi. Yopilib ketadi. Ha. Har oyda 100 mingdan tushar ekan. Har oy 100 ming, 110 ming asna olib pasayib ketaveradi. Hatto kunlariga qarab. Qancha puli bor chiqyapti bunga? Aka endi Nexia 1 legendarni 2.5 ming bilan kelsin. Hop. Mashinani aka bizga barakada mana shu tapachovlarda bo'lgan. Kraskasi. Ha. Atak oldi orqa. Butun pechat mashina. Nomboshlari butun. O'ta go'zal holatda. Nima deysiz endi? Otabek aka. Juda qimmat aytib aka. Ha. Yaqinroq yurmayapti-da shu. Voy, yaqin yursaman Nexia legendarni. Bir nima degan aka? 2.5 ming dedingmi? 2.5 ming dedim. 300 dollar ekasan aka. Hop. $300, $250 rasxod qilgan. Hop. 200 dollar mendan minus olyaptimi? Plus davernisi ham mendan aka. Plus davernisi? Davernisi ham mendan aka. Voy malade. Bo'lsa hal qosinda otib ket, nima desam. Kelaversin. Yo'qolib qolsan nima bo'ldi? Hop. Asha aytgan gap, videoda qo'yib beringlar shu akamga. Ha. Bo'l. Gap yo'q. Bo'l, gap yo'q. Tayyor, Nexia birimiz. Gap yo'q. Next ikkimiz mana. Necha yili buni? Xo'p, buni yili 2011-yil. 2011. Mashinaning holatlari yaxshi, yurish-turishlari. Yurish-turishlari zo'r. Metani bor-ku. Ancha-muncha kamchiliklari bo'lsa, shunday olib boriladi servisga. 1.6 bu. 1.6 motor. Mashina haligi nima desam bo'ladi? Moki ham jad, yaltiratib yuborilmabdi ham. Shunday turib chiqdi. Kim aka, hozir necha kunni suv olsan aka? Aha. Bitta sviterga o'tib olaylik aka. Zo'r oladi yaqin. Ha, tasirat talarkalab chiroyli qilib moyga qilib qo'yamiz aka. Gap yo'q. Salon mana tayyor, chexoliklar olib polilar qilib qo'yilgan. Mashinaning holati akalar. Xo'p, orqadan ko'rinishlari. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Ahladin aka, bunimiz 2000 dollar bersa, tayyor banki bor chiqa oradi aka. 2000 puli bo'lsa, tayyor banki. 2011-yil. 2011 yili. Nima deysiz Otabek aka? Bo'lmayapti aka, yaqin qilsam bo'lmayapti. Aka, 1800 bilan kelsin. Aha. Bir oylik to'lov qilib beray. Bir oylik to'lov. Bir oylik. Davernis mendan aka. Davernis sizdan. Bir oylik to'lov. Bir oylik to'lov. U yer buyog'i 6 million so'm skidka olyapti. Skidka. Boring 500 dollar. 500 dollar. 500 dollar. Nechta pulga tushyapti? 1800 dollar desa, 1300 chiqaradi. 500 dan ayirib olsa 1300 dollarga tushayotgan bo'lyapti. Nechta? Bir ming siz olib kelsin, besh oy to'lasin. Hop. Davernisi o'zi qilsin aka. Davernisi o'zi qilsin. Bu yog'iga ham kelib so'ra. Bu yog'iga ham, bu yog'iga ham. 1300 bilan aka mana. Aka, u tomonga 1300 yopib olib, Matiz. Aka, aksiya. 2009 Matiz beryapti-ku. 1300 dollar. 1300 dollar puli borga Nexia 2. 2011 1.6 motor. Ey, gap yo'q. Atapani oxir ahlidan aka. Ha. Oxiri shu otaga bitta guyut ko'tarib kelinglarmi, o'tga yaxshi kerak deb turib, boshlab beraman deb yuboradi. Gap yo'q. Shu kunlar yetishsin-a. Gap yo'q. Xalq mazza qilsin. Xalqimizga shu yaxshilik bo'lsin. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia. 14 Nexia. Mashinaning holatlari ko'ryapsiz, aynilari ham urinmagan, o'ta go'zal holatda mana aka. Sons gibrid.
Moşdan turşun qara yangi dadir bo'lma ki. Tanaga yangi. Jabot ichlarini qarang aka. Haqiqatda. Sahlanganmi bu deydi ko'rgan odam aka. Haqiqatda. Kraska bo'ldi. Ne gap yo'q. 200 mingdan yurmadi moshin. Kraskas qayerlar dediku? Krilo kapot. Strashniy masa? Yo, ichiga o'tmagan. Xo'p, Lilo'nun polik. Luks moshin akalar, rul holatimiz bar sibina holatlari o'ziniki. Tani rubka. Moshinaning holati. Qanaqa biz endi bu narxi? Boya ki bunu 3,5 bin dolar bulan kese. Hop. Namiga ne bank çıkar adaki. 3,5 bulan kese. He. Kirillo kapot olas kiras ki Allah orkaları bütün. Kirillo kapot da. He. Çıkı ötmeyken. Hop. Bu madem bunu ki. He. Hop 3,5 bulan kese. Hop. Ol tattı. Namiga ötüşü. Nomeri. Nomeri. Sugurta bağlaşı. Sugurta bağlaşı. Yaralı koyuşu. Aha. Hemen yok benim. Hamma yo'q. 3,5 bilan kelsin bo'ldi aka. 3,5 bilan kelsin. Shunda 500-600 bo'lib ketyaptimi? 600 dollar mening so'rayapti. Aksiya. Aksiya bo'lyapti. Yana 500-600 dollar berib menga. Hop. Qolgan o'zi qolsan. 2900 berib turib sizga qolganini o'zi qilib olaversin. Tek gap yo'q akalar mana 14 200 mingdan yurmagan. Kilo kapotda 100 aka bor ekan. Menda bonus. Menda bonus yo'q. Endi ukam o'tadigan joyini o'tiborda aka. Gap yo'q. Hozir neç pul oldu bu şey? 2000? 3,5 bin ya, hem yok içi de. Nomer, ozu kovasa? Ozu kovasa 2900 dolar. 2900 dolar, yani ne beğen değil mi en azından hake? Ya böyle. 2014 Kirillo kapot. Oldu, oldu, bunlar pasta mı? Ha? Ocak herkese eşit kursamlar. Dur, bir tane. Bir tane. Çık oğlum en la. Pilus. Pilus. Çık oğlum en la. Yani ne mi bırakın? Pilus çık oğlu ya. Bari bırakın. Çihol menna aka. Çihol kam ekan, olasizmi? Ha, shu roliga ham chihol yangi tanki yuz ber aka. Ne gap yo'q. Roliga ham. Ha. Yo'q, o'zi yangi ekan mana. Yangi yo bu. Chihol yangi ekan mana. Agar topa olmayapsiz-da, mana men topa olaman. Boshqa kamchilik yo'q, bo'lmaydi menda. Mana, mana endi yangi chihol ko'jinni chihol. Ko'jinni bo'lar. Ha, bo'lar. Ha, uni bu yo'q mazaq qilsan aka. U boshqa gap. Bu boshqa gap aka. Pilus akalar mana. Bonusda aksiyani bombasi olib ketdi bunga. Sparsi spar. Ha, aka o'tib o'tiraveri, yo'q qomelik. Qaraqa chevol qo'yadi bu chevol deyapti. Ha. Qanaqasidan qo'yib beramiz endi chevol? 150 dollar qo'ysin-a aka, chiroyli gidan. Ha, 500 ming, 600 ming chevol mendan aka. Bo'ldi. Gap yo'q. Kela o'rtan aka. Gap yo'q. Mana kela. Hop, Spark ishqibozlariga mana. 2015-yil. Aha. Bunaqa beraver. Oshinani holati qanaqa yurish turishlari? Holati zo'r yurish turishlari. Salon akala, bu sumkasi yo'qmi? Sumka emas. Azizsa 3002. 3002. Üçüncü faiz ise çikollarımız yangi katap olgan polik spark yaxsidan olgan mana yumshoq. Hop, rul holatimiz ko'rishinglar mumkin, salon holatlarimiz. Ha, oldini tortib olinglar. Nechi edi buni yili? 15. 15. Abezlari bor, yazlari bor, abez bor, kondisioner bor. Hop, pult bor, akkumulyator yangi ekan. Gazlari bor. Gazi ham bor ekan. Kraskalar qayerlarda bor buni? Kraska bor, 30%. 30%. Ularni inshaalloh orqasida ustlar yo'q, ulangan, kesilgan joy yo'q aka. Hamma detal o'ziniki. To'tta yumshoq balon aka. To'tta yumshoq ekan balon. Mana orqadan ko'rinishlar. Kalonkalari Pioner kalonkalar qop bo'lgan ekan. 65 ta limitdan tayda mana zapaskalari plus. Chaklarini ham ko'rib ko'rasizlar mana. Bu narxi qanaqa buni? Aka, buni 3,5 ming dollar bilan kelsin. Hop, qolganini bankga beraveramiz. 3,5 puli bo'lsa, qolganini bank orqali kelishamiz. Aka, hop, 3,5 deyapti. Aha. Ichida old sotdi. Nomer sug'urta, bog'olash, garov mendan aka.
Qancha bonus o'tdi? Bu degani 500 dollar o'tyapti menda yana. Yana 500 dollar. Xohlasa 3000 bersa o'zi qilib olsin hamma yo'g'ini. 3000 bersa qolganini qilib olsin. Ha. Bu bankdan qancha pul olamiz bunga? 60 million chiqadi, taki. 60 million. Ey gap yo'q. Shu sit yop ketdi. Nima ham deyman, do'ti bor yana 500 dollar. Ha, o'zi ko'rmasa qo'shilmaydi bo'ldi. Gap yo'q. Mana tayyor ekan. Qara ochilgisi ham kelmayapti senga. Tayyor ekan lekin. Keki chiholi ham bor ekan-da. Poli ham bor ekan. Hamma yo'g'i bor ekan mashina. Aka kerak yo'rasa, kerak. Asosiysi eng zo'r narsasi, aka. Hop, ichini ko'rasizmi? Ha, telefon ko'ryapsizmi, aka? Ha, telefon bor, ha? Asha kelgan odamga shu monitorlarni qo'yadi. Monitor qo'yadi. Bo'l. Gap yo'q. Qo'ysam bo'lsa kerak, o'qirashlarimizdan. Gap yo'q. Tesla'nın da monitör mü? Tesla'dan ha? Tesla yaxshi, hali Tesla'dan. Bütün ishlardan kerak. Bütün ishlardan yonidan. Pilus akalar Tesla monitor akamiz mana javobi bilan deyshapti. Gap yo'q. Asa hali aytganimda obunachilar so'radingmi, Amazon'da? Ha. 1 ta ekan, yarim ta ekan, mana. 6 ta. 6 ta mana akalar. Gap yo'q mana akalar. Pilus yana ertaga keladi ha Amazon'da. Aka yana bor. Yürümeyenler var aki, salondan üyü gerek. Akiler yürümeyenler yan bu aki, ele orası lan. Damaz ışık bozları gel. Bu, bunu ya orada ayet ve tüketeyle geldi. Ne çiğli bunu? 98 aki. 98. 98 inç yıl. Moşinanın oğlu orkaları bütün. Oğlu orka bütün. Bana kiraske aki. Moşinanın maşeride kiraskesi var maşe eşiydi aki. Maşette. He, spesiyalini kuzup şey yap gelip görsettirdim. Bir taş eşiydi var aki. Hop. Kogancaylar kudu halası toza. Niçe biçer, ilk top kişileri bugün buluş mümkün. Lakin kiraske teymeyken aki. Yorulmap diyen taylara. Aki, bunu konamayken. Cigarını ezmeyken. Hatınını sen desen bunu sizler minyan. Kokonlu akamız. Bir de olduğunu görüp koysa bulan mı? Albatta aki. Bana akiler, stoke patalo, koja. Lilo'nun poli çikolları geçip koyduk. Balonlarımız bana yumuşak balonla koyduk. Çoplarını karayın bunu he. Çaman dur. Yorgan düşmap diyor. Ya bu da çılgısı gibi ya. Hake bindiren bir 5-6 milyon bankisi bulan mı? 10 milyon geçe veren ha oto ha? Veren 10 milyon. 10 milyon geçe veren. Hoşlar bütünlüğünü karayın ki oğlunu. Ramalarını karayın he. Bütün eken ramaları. Bu kadar inecekler. Ake, maşine radmoyman diyaptı ake. Vay mana be. Şipakirofkası yok. Orada pulu ne iş bırakamazı bunu yine? Ha pulu 2.5 milyon mi lan? Şimdi minip kedi ora, normal kedi ora. 2.5 milyon, ilk ördüz ake benim. Meksikler öyle yaptı. Vay radmoy. Radmoy olsa, ake 2.5 milyon yapkesin lan. Hop. Ol, bir ama ake. 2.000 dolar ge? 2.000 dolar ge. Gap gap. Vay vay vay. Oğuz moruz mor yapkesin ake. Koyuz koyun yapkesin. Vay bala. 2.000 dolar ge. İşte maşina leke radnoy. Radnoy. Radnoy diye. Ake. Vay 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 mana akalar. 2000 dollarga beradi. Ikki ishqvozlari. Mashina butun ekan. Men ko'rib chiqdim, ko'rasizlar yana. Ash eshigida bor ekan sal. Bitta bukilib qolganmi, nima bo'lgan? Ash eshikka kelib bir narsa ha, o'pib bo'lgan xolos. Sal pal mana mash yerda. Sal annaqasi bor. Mana ham rangi bilinib turib, bitta eshik bog'ilib turibdi, qarang. Mana bu radnoyni olib qo'yib bo'lsa aka, mashina radnoy bo'ladi. Chotini qarang, chotini aka. Ularni ham ko'rib ko'rasizlar mana. Bo'lsa shunchalik bo'lar axirunda aka. Gap yo'q aka. Ishtir 2000 ga olib keta oladi. Kela olsin. Mana akalar. Ha, endi bunday o'tmasachi, 1000 dollar pulim bor. Yo'q, men 1.5 ming pulim bor. Qolganini monopolda beraman desa chiqmadim. 10 kun, 15 kun. Xo'p deymiz. Qo'ring 1.5 ming emas, 1000 qilaylik shuni. 1000 bo'lsa qolganini qilib beraylik. 10 kun 15 kun qilaversin. Qilib berib oladi. Gap yo'q. Aloqaga chiqib orasizlar. Xo'p, bu yoqda mana Damas pul toparlarini akalar. Necha yil bunaki? 21 yilda ishlab chiqarilgan Damasimiz. 21 yilda ishlab chiqarilgan. Mashinani holati zo'r. Zo'r ham mashinani. 117 ming yurgan ekan. Qancha yurgan? 117. 117 ming yurgan. Top toza. Metallari bordur. Aka, bitta tirnoqchalik kiraskasi yo'q, xudo xolasa. Kiraska toza, chexol, lilo'li. Buni ham o'tdashnalar 2021 chiqqanda sizda ishni boshlagan, hozirgacha siz deb kelyapti. Mana akalar, salon qismlarini ko'rib ko'rasizlar. Mana patologlari. Ammo Damazga gap yo'q ekan lekinchi. Mana. 117 ming yuribdi mashina. U
işlerini karayın. Kolunu çünkü. Bu karayın yapılışını bana. Bu karayın. Hele eşi de tekeri yapayım demek de o zavaz kösekin yapılıp orada ki. Hangi abi yok. Hop. Narkana kabul yap. 3200 dolar bile o daha olası çıkar orada ki. 3200 bile çıkardı. Bu daha olası 3200 bile çıkar orada ki. Ne mi diyorsun sen daki? Hake 3200 mi? Ha. Yakın o gözü ozun tezra burada. 3000 dolar bile kesen ki. Hop. 3000 bile. Oldu sattı. Hop. Hazır bu tohtu tohtu. Bu kapital bulat da. Kapital verin mi? Hazır az sattı ne orasan hazır. Hayli. 3000 dolar bile kesen. Hop. Nomer. Nomer. Olsa şart nomer. Hop. Sugurta. Bağlı. Sugurta. Ha. Hama hizmeti benimle. Hama hizmeti. Bitti kopyayı burçat mıydı ki? Kopyayı burçat mıyız? Abiden kıver onu da. Abiden 1 kilo 200 hoş tayyar dağım gidiyor. Kapitalda işi gitti ayı doppasa çi. Bu işe doppasa mı? Parayı da kiliş oradı. Gel bir oraya. Ake bu banktan kanca yap çıkarmış? Çok. Ake bu yüge 90 milyon son bir adak. 90 milyon son geçe pul bir adak. Gel yok. Yetmiyor musun kiliş oranı? 1-2 yıl ya bir oğuzu kiliş 5 yılge 3 yılge olma oranı. Hop 5 yılge olsa ya ki 2.990 binden çıkardı. Bırakıldı. Bırakıldı. Eğer 3 yıl yoldan bulsak 4 milyon 200 binden çıkardı ki. 4 milyon 200 binden 3 yıl yoldan bulsak çıkardı. Ne damat haki günü göğe yoldan yanında 150 mi 200 mi inleme taşı uğrattı haki. Haki kese o ne diyor? Bulmagen de. Bulmagen de taşı uğrattı haki. Kese o ne gelin de. Sen de haki 100 binden aksapla sizden. Bro o 3 milyon pul ol yaptı ki. Doğru. 150 binden taşı siz kan çok gitti yaptı ki. Kese o ne bulsak? Kese o ne bulsak? Keçipa uykırıp kiraz geldin 6 şamdan keke. Haa. Ettiler Türk'ün için kese pul uydu oladı. Akirip beyan oldu. Akirip beyan oldu. Gel bir oğlu ki. Ake bunun yılı netçi? 2022 yılı işler çıkarır yani. 22. Damaz, moşlanı, hovlatlar, öte gözü, orkaları, plek. 63 bin yürüyen ake. 63 bin yürüyen. Abdül oğlum, çiğ kollarımız, ruh kollarımız. Hovlatları zor. Moşlanı leken tınık ake ne? Ha, bu öte gözü al hovlatta ake moşlanı. Stoket, patalık. 63 bin yürüyen ake moşlanı akeler. Zaşniyleri geçecek bu oluyor ama böyle. Aa bunu egansı bir çıralı yıkılıp karamın yine kendine. Maşinanın çimon karayın, balonlarını göreyim. Tanyer okyalarını göreyim bunu diye. Çok yıkılıp tortuz yine kendilerini göreyim ki. Hop. Damkiratı yandırıp da şunki yiyken. Damkiratı yandırıp da. Damkiratları turup da. Kopuluşlarını göreyim. Yap yok. Tut da yenge balon kalpakları bana. Metanları bor. Metanları bor. Moşlanın holati öte güzel mendi yaptı ki. Polla pun düşüm ki. Uzun girme etkileri mi? Bitti yoruk tırnav gencoları yok ki. Ne nasıl? Damaz iyiydi onlar ya. Ola diyor sıraz holası 33, ha, holası 22. Ha, ha. Hop. Peki hamur gibi eski çıkıp geliyorsa bu bir bonus yok. Şu da. Kilerli mi ya? Ha. Ne çarptı yaptı hazır. Hacı bu. Ha. Hacı kege odam ya. Hop. Birinci onu tane dost ya ki. Hop. Ali yaşta. Yaşta. Amerikan kedan mı? Hop. Amerikan ki. Hop. Tut da balon çırak veren ay. Onun için şiroki de akı veren. Şiroki'den. Ben o şiroki tur çırak turup da aşına. Anzan da minema. Diskası bulan mı? Vay bana be. Anzan da minema. Yo 22'de yo 33 yürüyüşüm. Herkıl yürüp balışım mümkün. Değil yani preferetler ne o verme ananları kireye çıkıyor da orta. 32 yenge bazar çiçeğe mezun artık. Vay maladı. Maraşı ben 33 kuvvet çiçeğe doğradım. Tırar diye. Ya bir olaydı. O ne arkadaşlar üzerinde? 3,5 bin de daha olasa bu yan çıkar oradı. Yıl içe bana 2022 yok ki. Aha. 3,5 bin bilen kesin. Yani hop. 22 olağım, 12 olağım. Damaz da bari mi? Damaz. Evet Matiz'de, Matiz'de siz. 3'ü bilen kesin bunu ya. Hami yok içi de. Hami yok içi dedi. Bitti kopyaya pul çatılmıyordu. Gel buraya. Abi tını yankı ver bu yağdı ya. Aha. Numeri sigorta bakarak yarın hami benim adı. Hami yok içi de mi bulan? 3000 içi de. Akira şaşırlamız. Gel bir olay ikinci. Hop. Hami yok tayyar eken. Bonus desin ya tuladık. 2007 yıl işler çıkarılıyor damazımız. Yette bu ha. Ha. Maşina. Köprü sahlan ya ki. Aha.
178 ming yurgani o'ta chiroyli mingan. Yosh kattaroq oqsoqol masjidga qatnagan xolos. Mahallada cholalar olgan. Ha. Chiqollar ham yarashib turibdi. 12 yumshoq diskka balon. Mana mashinaning holati. Ha, men narxini aytmasimni oldim. Men ham bitta aytdim, Flexini qilib beraman men ham. Flexini qilib beraman, Flexini qilib beriladi, narxini aytmasimni oldim mana. Hop, mana men endi yengilrog'ini deb ushlab oldim, demasmi? Ha. Qilib beraman Flexini aka. Narxini ayting endi. 3000 dollar bilan xudo xolisa chiqaradi aka bu. 3000 bilan. Ha. Flex ular. Nima deysan? Hop. Oldi sotdi. Oldi sotdi. Qartona bo'ladi. Qayta bermaydimi? Qartona bo'ladi. Oldi sotdi. Hop. Nomer bank xizmati mendan. Bank xizmati ham bizdan. Nomer. 400 dollar kirib ketyapti yana. Mendan. Mashina toza aka. Toza mashina. Saqlangan desa ham bo'laveradi. Ha. Saqlangan mashina. Yosh katta odam masjidga haydagandek. Ha. O'ta chiroyli haydaganda lekin. Gap yo'q. Chal bo'lmagan kerak aka. Bunisichi aka? 2013 yilda ishlab. Ha, 17 ekan. Uzr, min bor uzr. 2017 yilda ishlab chiqarilgan davomimiz. 17 oq rangda zavod sudiska balon. 206 ming yurgan. Qancha yurgan? 206 ming. Aha. Chihol polli mashinani tayyor aka. Mo'lariga dol tortib qo'ygan aka. Voy, mana. Trafaret qo'ysa bo'ldi ekanda bunga. Shunka. Ey, yo'q aka, mashina haqiqatda. Salonni bering. Stokka pologlari. Odam chiqsa ham de. Mazza qilib yuradigan aka. Priyatnik qo'y. Haqiqatda, haqiqatda mashina go'zal ekan. 206 ming yuribdi mashina. Mana bu tarpeda taylari, zashniylarigacha qilib qo'yilgan ekan mashina. Bu narx qanaqa endi aka? Bir 2017 ga aka, buni ham 3000 dollar bilan bankga beraman aka. 3000 dollar bilan bank orqali kelasiz. Ha, yil 17, mashinaning holati zo'r. Shuni oladi. Bo'pti, preferentlari mendan aka. 33 ga atna oradi. Shaharda ish preferentlarini qilib beraman. Gap yo'q. Men dagetlarni beraman. Ha. Ol sotsini. Hop. Sug'urta baholasini. Sug'urta baholas. Qalinov keladi. Aha. Qolmadi kami. Nima deysiz endi? Bu tomon bekiq ekan. Nima kam bo'lmadi? Qarib olsa kam bo'ladi. Aka. Aka, bir chiroyli Malibu bor, nima deysiz? Mavsiz zo'r turadi, lekin shu kamayaptimi hozir? Lekin bari ham yangi ekan. Bari normalni lekin bunichi. Bitta Malibu bar kamayapti aka. Malibu barmi? Ya, bu poliga ham zo'r turdi, shu buzib turibdi. Ammo video registrator bo'lsa ham zo'r bo'lar. Ha, hali o'zi. Xolisa Malibu bar, xolisa video registrator. Ya, bu. Bo'laveradi. 206 ming yuribdi. 2017. Xo'p, bunga kapitaldan olamizmi yo? Kapitaldan olinaveradi. 3 yildan 5 yilgachami? 5 yilgacha qilib beriladi. Bunisichi? 2013 yil. 2013. Mashinaning holati yaxshi. Yurish-turishlari zo'r aka. Zo'r. Oladi bundan ham kiragacha keta oladi aka. Aha. Moskara o'pkalari zo'rdir. Xudo xolasi yaxshi aka. Xo'p, ichki salon, chihol, linoleum, polik, stoka, patolog, rul, magnitofon, 272 ming tablo, chaklari joyida. Mana salon. Polik, chihol, linoleum. Metallarigacha bor. Buning narxi qanaqa? Aka, buning narxi 3000 dollar deyapmiz. Hop, xudo xolasi mashinani tayyor banki bor. Aha. Bo'laveradimi hoji aka? Yo'q, bo'lmaydi aka, endi doimiydi. Yana ya. O'zi bu akamiz egasi ko'rib taniydi. Kiraqlar yurgan ekan. Bizni ko'rib qopti, o'tirib. Odam istabraqlayotgan ekan. Shu kirdida kobul topchi ketdi, bunda chap ketdi. Bunda chap ketdi. Martirga qilib berdim. Aka, bunga 3 ming emas. 2800 dollar bilan kelsin, 38 ming banki bor. 3 ming so'mda pasayib boradi, pasga qaradi, to'lov. 2800 dollar ichida davernisi. Bank hamma xizmat mendan aka. Qalpa mendan aka. Endi saysaymi so'ni gapni. Qo'y beraman desa, men bir balo. Yulis qalpog'i ya. Qo'ymasam ham bir balo. Ey, bo'pti, kelinchi men yoqqa aka.
Davlatimiz haq saqlash bo'lmaydi. Siz qilgan ishni qilaveramiz. Mana Malibu bar, qo'yib beraman aka. Bo'laveradi, Malibu bar. Bo'laveradi ham. Bonusi to'g'rimi ham bar? Ha. 3000 bo'lyapti xolos banki. Banki 3000 bo'lyapti. 3000 bo'lyapti. Bu yer 2800 bo'lsa 5800 bo'lyapti. Aha. 5800 dan minus qorasiz, aytgan gaplar. Hammasi bo'ladi. Hozir bo'lsa odamga 5000 ga borib bormaydi. Gap yo'q. 2013 yil mashinada, 2011 yil. 2011. Mashinani holati yaxshi aka. Mo'z korobka motorlari joyida. Yaxshi aka. Aha. Xudo xolasi ijolat qilmaydigan zo'r aka. Salon mana holatimiz. Rul holatlari 310 ming tablo, polik, do'lon bo'lgan. Metallari bor, 12 yumshoq diska balon. Buning narxi qanaqa? Buning narxi aka 2000 dollarga. Hop, buni ham tayyor banki bor. Tayyor banki bor. Ha. Nechta bank bor aka? Siz bank olamiz, zo'r joylari. Kredit chaqirib olyapti. 2000 dollar dedim-da. Banki. Kredit banki bor. Ha. Aka 1700 bilan kelsin. 1700. 1700 bilan. Bir oylik fevral oyi to'linadi aka. Bir oylik to'lanadi. Bron qilib beringlar haligi. Fortunami? Fortunami. Xo'p, 1800 bilan keladi. Oylik to'lov necha puldan? 2 yilga olinganmi? 3 yilga olingan. 3 yilga olingan. 3535 ming aka. Mana belgilab qo'yibsizmi? Aha. Mashinani to'layman aka. Oyga olib bankda keyin yana to'layman. Ha, 2000 dollarga bo'ldimi hozir? Yo'q, 1800 dollar beradi. 3.5 ming men to'layman. Plus davrisini ham beraman men. Ha. Chikol polni menda. Hozir o'zamiz 1400 tushyapti aka. Xohlasan mana, o'zim qo'laman deb 1400 bersin. Xo'p, bir oylik bo'lsa turasan. Davrisi o'zi qilsin. Arenda hisobi uzilib ketadi. Ahli nimaga chikol Chihol bilan plexlar menda aka. Chihol bilan plex aka. Ha. Gap yo'q aka. Yana Amerikangadan men ham yana plus aka. Chiholi bilan plexi asi akamizdan aka. Ammo lekin motor korobka aka umuman gavshi yo'q. Gavshi yo'q, zo'ri? Gap yo'q. Gap yo'q. Aka 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia birimiz. Xo'p. Mashinaning holatlari o'ta go'zal. Yurishtirishlari zo'ri? Kamchiligi yo'q. Son stramilor, old orqa pechat aka. Olda orqa pechat, metan bor, akkumulyator yangi. Xo'p, usmetr holatlarimiz. Ammo dalasi yo'q, ayasi yo'q, motor drafoti yo'q. O'ta go'zal holatda, birinchi pozitsiyasi aka. Birmi bu pozitsiya? Ha. Mashina o'ta bunday maza qilib minadigan aka. Salonga keladigan bo'lsak, prostoya bu? Ha, ha, yetim aka. Rul, chixollarimiz, bar akalar, milonim polik, ana yoqib qo'yilgan. Mana salon holatlarimiz. Kalonkalari, magnitofon. Narxi qanaqa buni aka? Bu 2000 dollarga chiqadi. 2000 dollar puli borga. 2000 dollar puli borga bank qilib beraveramiz alimin aka. Bank orqali kelishamiz. Nima deysiz aka? 2000 aka kelsin aka. Hop. Doim bilasiz quruq bo'lmaydi bizda. Balonni ko'rdingiz yangi. Aha. Akkumulyator yangi. Hop. Generalning hop, sug'urta baholash zapret mendan aka. 2000 ichida. 2000 ichida. Hamma yo'q mendan aka. Faqat qo'l qo'yib tursa bo'ldi aka. Hoy mana desa kelaman mana. Ammo mashina o'ta go'zal. Kraska ham ozroq aka bunda. Gap yo'q. Mashina samiglarni butuni? Ha, oldor qat pechat aka. Nech pul aksiya qilyapsiz endi hozir yana? 1750 ming so'layapti aka hozir hisobda. 1700 chiqyapti. 1700 bilan pastga chiqyapti mashina. Bo'laveradi. Sparklardan. 2016 yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya. 2016 ikki pozitsiya. Yumshoq 15 diska balon. Abezlari bor. Abez, konditsioner, metan, Toshkent motor. Mashinani o'zim minib yuribman aka. Vashi beg'o bor aka. Xohlagan joyda xohlagandek bosib ketyapti. Gaz, benzin demayapti. Gap yo'q. Bir qo'lli mashina. Bir qo'lli mashina. Ikkinchi qo'l menda turibdi hozir aka. Aha. Salonga keladigan bo'lsak, salonda hamma jihozlar bor. Rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Kraskasi qanaqa buni bormi? Kraskasi u yer bu yerda bor. 20%. Mashinaning holati lekin hali urintirmaganda aka. Urintirmagan, qiynalmagan. Qiynalmagan, jonini vash ezmagan.
Balonlu karın, yumuşak 14'li balon ki. 14 diske balonları. Narkını kanaka değil mi sende bunu? Hake bunu 3000 dolar bulan kesin. Hop. Tohta tohta. 3000 mi? 3000 bolat da. 3000 ki damaz oluyor. 16 ile. Var da 16. İkinci pedisi. Mayli. Hake 2800 lira kesin aldım. Hop. Bank hizmeti. Bank hizmeti. General Nilsi. General Nilsi. Sigurta bağlaş. Hava yok mende. Hava yok sizden. 2800 dolar. Abi yap 200 dolar minusu bir yana yani 250 dolar. Yani 450 500 dolar skit yok. 500 dolar skit ya akeler. Aksiya. Şu ake. Ya bu akeler alakaya çıkaramız bana. Spark 16. 2800 bilen kelasılar. Bir de pasport bilen. Hana. Kasım şimdi kiyip geliş etsen çıkmasın. Bakat kol koyuş ki yara verip dursa bu oldu da yaptı. Ya bu yok. Ya bu yok. Ağladın ki 2014 yılda işlep çıkarılıyor. 14 bu. 2014. Aziz 2 olsa gerek. 2 abezleri var. Lüks kanser. Abez. Kanser. 3. Fazlisası. 3. Fazlisası yine bu. O metan var. Motorda 1 gram yok yok. Ben skitke bana mini yürüptü oldu. Ha uzun mini yürüptü. Bir kamı bosa ayet mi? O trekkirde versem yok. Ben şimdi yürümem de yaptı ki. Ooo bana salona gelir. Çikol. Malibu var mı şimdi bu? Malibu var. Mahdeyken Malibu var şu bolada ki. Mazak polatta değil mi? Yok yapıyorum bana akeler. Tesla monitor mu bu? Tesla monitor ha. Aşağı o kaysinge bir tasıya koy veremem dedi. Aşından koy veremem. Aşından ha? Abraz et aşağı. Üçüncü fazlası iken akeler. Metan var. Bana salon kolatlarımız. Poliklerimiz taşıp poliklerimiz. Skoru poğmuş hake. Aşın için içi derne kısımları durup. Kadının olası yürü attı. Or kamera var hake. Zaten bit kamera. Manitorlar ulan ya. 65 TL metan dur. Metan hake yenge. Yenge ha metan ha. Hop narkana kendi bunu. Hake bunu 3600 dolar bulan kese. Hop. Koganını ben kıl oranıza ki. 2600 bin lirası koganını. Ağzımda ki bu kımar ayeti yaptı. Yakın yürüse yukma yaptı. Ha. Kımar değilse ki. Hake 3600 bin lirası kese hake. Hop. Banka yaptı koydu 50 milyon. 50 milyon banka. Maşa ayda ben tolu veriyorum hake. Fevral ayda 4 milyon 400 milyon tolu var. Ben kabul ediyorum. Davinisi ne yakı verdin de? Bir çeke daket yaptı. Ha hala tüge mi oldu? Ne kilge alın gen bu? 2 kilge alın gen. 2 kilge. 2 kilge 50 milyon alın gen. 50 milyon alın gen. Birinci alıyım ben de hake. 4 milyon 450 milyon ben de hake. Yapıyorum. Plus davinisi ben de hake. Uzun davamız ya. Uzun davamız da. Pilus hake, uzun ITF'ı da. Her gün ayette bende. Ha. Ben gittim, bir de registratı koyabilirim hake, 10 yoldan hake. Bir de şu kemiği yaptı hake. Şu yerge? Ha, ama yok, o var mı? Ama yok, kol ya. Necikarlı da var hake. Necikar, ipolik, bilin oğlum. Salon yala uzara haklıyız, özümüz içki ağzımız. Aha. Soğutlar, gırabıklıyız hake. Ama yama çıkkın hake, lakin ki, yap yok. 3600 lira geledi. Rolü tulağı benden. Daha yenisi benden, bir registratı yansıtlar beni koyuyorum hake. Koy belirli abi. Tamam. Tamam hakeler. Hop. Tükalın fikir ki? Tükal yandı, hazırçı. Yani ben hemen kop gettim odur canı ki. Yok, uyarı bir yeri çıkıp olsa. Uyarı bir yeri çıkıp olsa. Başlamaz da bu odur. Bu oldu. Kıver asla ki onu da. Ama 20 ile köpürdüm özüm başladı. Ha. Kırgızstan. Ne ayet var hake? Ha. Bu maçların içine soğuklanan var hake. Şanlardan soğuk. Aha. Açtı oynayan bir adam herhalde. Gap yok. Zor çoğlar herhalde. Gap yok. Şu maçta barış geldi. Gap yok. Bunu yılan etti. 2011 yılı işler çıkarılıyor. Üç mü bu ya? Üçüncü payısı. Üçüncü payısı. Lüks kanseleri. Aha. Abes kanseler. Metan. Toşkin motor. Kareski motor. Bana diske balonlarımız. Salon yukarıya yapmıyorsak, tepede bana şokları. Üçüncü pozisyası, rul kolatımız, çikol, bar, salon bana, lilolum polik, audio sistemaları. Kiraske var mı bunda? Kiraskeleri var, yani buna kadar sıraçlı bir numarası yok. Oldu arkası bütün hanki. Oldu arka bütün. Boşinanı bana kolat da gelin. Motor, glanlisi, motor yakşı. Hadolar yaxşı, rasxotu yox. Hop. Hop, bunu hake 2800 dollar bilan kəsən. 2800 dollar. Qalanını bank qılıb Fortuna bilan kelişilən halatda qıb verəmiz hake.
Yengir ayet olur. Neş buldu? Mağsa satışını neş buldu? Neş buldu? Hake 2.5 milyon kesin. Vay manadı. 300 olu bin soru yattı mı? Ha. Sugurta bağlaş generaline gara o men hake. Yani 300-250 dolar. 550 dolar. Ya 550. Yani ne hake? 2800'ye 550 daire orti. 2250 olattı. 2250 de kolu da kötü arıp kese. Bol. Ne uzun kalama rast otarım. Bol orada. 250 dolar bile bana geler. Spark çıkı yaptı bana. Ege abi yok. Yaxşı. Yaxşı var çoğu zor. Aksiyanın yamanı bol yaptı. Neksi uçak ele bana. Ne çiğli buna? 2020. 20? Çiğil. Aha. 2020 çiğil. Moşnamızı halatlar öte güzel. Hop. Yürüyüş yürüyüşleri zor. Kensener hemen yok olur. Abi, avtomat. Metan, avtomat. Kaç yürüptü bu hake? Yürüyene kaç yedi? 124.000. Salon holada görüntü buradaki asal turutu. Hop, sizi dinlelerim bana. Çıxol, bar, avtomat. Canı başak inanma yanki. Abi, uzun maşına bölümü turuptu. Tene turuptu hake lan. Avtomat maşını. Ağladın hake? O hake. Bunca bir son rasot klon muydu? Koş bir anlasayan skitken ve o şekilde o skitken arttı hake. Bomba. Ha. Moşinani tayyor banki bor. Aha. Kapitaldan tayyor banki bor aka. Kapitaldan olingan. Ha, moşina toza. Toza. 4200 dollar bilan. Voy, sekir o 4200 ni. Men seni bonusimni 4200 dollar. Hop. Aka. Ha. 3800 dollar akasi. Hop. Men shunga pul beraman aka. 3800 dollar bir xil turib aka. 3800 mingdan bir xildi. Hozir 400 dolar minus, 400 dolar minus, i plus kegin 3800. 300 dolar oladı. Oho. Ana bombası. 700 dolar buna kadar skitke yok, hiç de yok hake. 700 dolar skitke yok gitti hake. Tayya rast hot kımaydı, ben kılaman, o kılaman, bu kılaman demeydi. Oladı, gazı kuyadı. Ha. Ekin kirege boşla oradı. Ana bombası. Gelin hoşluğa. Hala tiko vardı. Oho, hoşluğa tikoyumuz. Akalar shoshilamiz mana. Tayyor banki bor ekan, o'sha bir oyni to'lab bersiz, to'langan bo'ladi. Hamma yo'q menda, davernis. Hop. Bir oyli to'lovi. Hamma yo'q ichida. Bo'ladi. Yana nima deng? Kapitaldan olingan a? Ana bo'lmasa akalar mana avtomat Nexus uchimiz akalar. 5 yilga olingan. Olimjon. Bu taş tağaya karar bu. Lasik kime avtomat akılan. İşkuvazları gel. Maşine toza. Toza girersin. Maşine toza. 2009 yıl. Cinle sapa çoyları gel mehir verip boyun. Aha. İşte o böyle bezaya verişsin. Buna kadar nümesi yok. Avtomat, lük, hemen arsası bu rakı. Tansiyoner, metan. Akımlantırmana girişler mümkün. Abes. Moşinan hake fayrı yok ki, hemçiz ki, hemen arsasından ötken hake. Yürüyüş yürüyüşlerde varken köz, nuks falan ona kadar hiç nesası yok lan ki. Moşinan hana o kadar. 285 bin yürüyen. Hangi yürüyen bu? 280. 280 bin yürüyen. 5 bin. 85 bin yürüyen. Ha bir. O zavaskaları, zavaskı şunkaları. Aşı onun gibi kralattı. Bu narka ne kadar? Hake bunu 4.5 bin dolar olsa. Hop. Koyanı banki bol oradaki. 4.5 bilen koyanı banki bol oradaki. Ne diyorsun? Ne diyorsun dake? Hake, deşkileri 4.5 bin. Tohta, tohta, tohta. Hop. Bu niye hemen alsın? Kelesen de vızır vızır kılıp 500 dolar öte orasan. Hop. Ötesen mi? Öteme. Ötme. Deme ki. Akela, maşını şuna mı onu yapken de çi? O. Maşını şuna yapken de. Oğlunu ponni jentrağa ver. Toza maşını. Toza maşını. O bulaşlayı mağul kemetle ki toza maşını jentrağa sayı mağul kemesi gerek. Lekin, lekin. Öt veremen desin, yapamazsan kıver desin. Lekin, olduyan çıroğlayken bu maşını. Güzelken, monkarın olduğunu çi. Jentrağa zarka bu. Sen etken nasıl poliklasya bolsa, köprü olsa burası etken. Yok oradan yiyen bolsa. Hem de detaylarını alıp koyup. Bütün de bu. Hem de ungen ben 500-600 şeti yaptı da. Oğulası şey tırağı veremem. Hop. Oğulası 4 yılına kıveremem herkesini. Bari 500-600
4000 bilan. 4000 raqam beraman. Ha. Yo, 4000 beradi, sen raqam berasan. Ha. Yo, sen mana shunda 4000 berib olib ketaverasan. Ma'qulmi? Bo'lar edi aka. Bo'lar edi. Men lekin sen tirani ishga olganman. Oldini sen tira qo'yarsa, go'zal bo'lar. Chiroyli chiqadi sen tiraqsan. Sen sen tira minib o'sgan avlodsan. Bu Lacetti'nin qadrini Lacetti minganlar biladi. Ha, shu. Tamta chiholam qo'shib ber quchoqlay degan. Ha. Bo'ldi. Chihol yo'q ekan. Roldi chihol yo'q ekan. Rol chihol bilan sizning chihol qo'shildi mendan. Talpela chihol ham yo'q ekan. Hamma chihol mendan. Talpeda deysanmi, rol deysanmi? Aka luklari tayyor, zavodchi. Halidan aka. Ha. Shuncha gazga kelyapti, sizdan bir narsa so'rab ko'ring-chi. Mana shu mashinaga 1000 dollar deyapti, chihol deyapti. 500 dollar o'tvordim deyapti. Bir narsa so'rang-chi aka, qani bir qo'li botirdan ko'raylik-chi. Endi mashinada yaxshi holati ham zo'r ekan. Mashinada kamchilik yo'q, pulidan so'rab ko'ring aka. 200 dollar o'tverdingizmi? Uzoq bo'lasizlar. Ha. Like ko'raman aka. Ha. Kommentariyasini ko'raymi? Ha. Negativ yozgan bo'lsa, 1 so'm o'tishu. Xo'p. 1 so'm qo'shilsa qo'shiladi, lekin kamaymaydi. Negativ aka. Xo'p. Aki 3800 yani 200 dolar plus ötüresiz. 500-200. Ha. Çihol polni içindeki kamçiliklarını kıberadı yok. Kıberadı yok bu. 3800 dolar ya. Aki neksi Lacetti'ydi toz asketi yaptı. Ya bir öyle. Bu nasılar gene 200 ketti aki. Ana akeler sizler ya. Aksiyanı bomba sakeler. Ana kimge kızıkarlı bu salakı yetişik orası da. Bizi abunatılar gene plus 200 dolar ötüverişti. Aka 2009 yıl bu ya. 2009, hop, Stanley rangda. Hasan Husan. Maşina avtomat. Avtomat bu. Aha. Kamçilikler yok Xudo xolasa. Rus aksimator, kondisioner, ABS ko'rinyapti, metan bor. Hop. Mana oldilar. Chaklari joyida, slitrlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Balonlarimiz yumshoq. Salon keladigan bo'lsak, chihollarimiz, barakalar, poliklarimiz tashab qo'yilgan. Qancha yurgan bu? Buni yurgani luklari ham bor. 270 mikin. 204 ming. 204 ming kilometr yurgan. Boshqa-boshqalar bilan adashib ketib qolyapti aka. Xo'p, mana akalar, metan 100 talik, ham kirar. Zapaskalari ketsa mana orqalari shunka. Buning narxi qanaqa? Aka, buni ham 4400. Aha. 4400, qolgani bank bo'laveradi aka. 4400 bo'lsa, qolgani bank orqali qilib beramiz. Qisilib qolyapmanmi, o'tib olaman. O'tmay qo'yaver. Nima deysiz endi Otabek aka? Bir pas qisilib turavergin. Xo'p. Qisan. Kredidan qisilib qoladi-da. 4000 bilan kelsan aka. Xo'p. Hamma yo'g'i menda. 4000 bilan. Sug'urta. Baholash garov mendan aka. 4000 bo'lmasan. Bu yerda 400 olmaymiz. Menga qaramay, ahlidan aka, bunga qarang, qo'lini shab ko'ring. Yo'q, siz so'radingiz. Yo'q, sizdan bir qiziqish ketishib turib, bir 200 dollar o'tib yuborasizmikin deyapman-da. Yo'q, yo'q. Men endi buni deya olmayman aka. Agar sizda aka, so'rayapman. 4000 ichida sug'urta, baholash, generalni garov mendan bo'lyapti aka. Ha, o'zi bu yerdan ham 2 kg. Bu yerga qo'yib qo'yishlayapti aka. Bosh osh qo'shilyapti yana. Ha, plus 1 kg 200. Gap yo'q. Nech pul bo'lyapti shunda? Opsiy. Aka men aytganda 400 dollar ming so'layapti. Ha. Men aytganda keyin 700 dollar ming so'layapti. 700 dollar. Og'lasin 3700 bilan kelib o'zi qo'yasan aka. 3700 bilan. Ha. Gap yo'q. A shuni to'g'ri qilib qo'ysak bo'lmaydimi? Biz obunachilarga. Gap yo'q. Ha? Mana 3.5 ni. To'g'ri qilib ko'ramiz. Ha, hop. Kommentar o'qiymiz. Aha. Gazini bosib beramiz aka. Gap yo'q. Akalar mana avtomat. Maza qilib minasizlar. Hozir nimaga sizga hozir g'udranishyapti? Nima endi oxiriga kelganda so'rayapsiz. Boshidan ham bir so'rab kelmaysizlar deyapti. Aka, shu so'ramadigan joyiga. Ha. Har bittasida 50 dollar 100 dollar o'tdim aka. Hammasiga. Obunachilariga. Voy malades. Gap yo'q. Gazlab tursam bo'lar. Yana avtomat aka siz tomonga o'tib. Hamma mashinadan. Hamma mashinadan. 50 dollar 100 dollardan. Gap yo'q. Faqat like bosib, kommentariy yozib, yaxshi o'z fikringizni qo'yib kelishadi aka. O'qiyman. Ahlidan aka. Aha. Jiyanim minib chiqib ketgandi. Ha. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Salatvi deyiladi. Salatvi deyiladi. Salatga qo'shib uraveradigan. Gap yo'q. O'ta go'zal holatda aka. 14 kondisioner bor. Metan, ABS,
akkumulyatör yangi. Kiraska top toza. Toza xudo xolasa. Boshdan yurish turishlari zo'r. Balonlar 15 bo'lsa kerak, yumshoq diskka balon. Salonga keladigan bo'lsak, hop, nilon poli chexol rul holatimiz. Hop. Salonda kamchiligi yo'q, yaxshi. Luk. 2-chi pozitsiya yana bu, ha? 65 tali gaz balon. 65 tali gazi bor. Gaz baloni ham yangi ekan. Zapaskalarigacha bor ekan. Arqa chaklarini ko'rib ko'rasizlar. Mashina toza, aka. Yo'ldan o'tgan joylari yo'q ekan. Avvali opaxon laminadigan petani robkani qilib taqasiganini qo'yib, aka. Merstop. Merstop deyladimi? Kalampir demadimi? Ha. Spartlar kalampir. Narxi qanaqa buni? Aka 4000 200 dollar bilan kelsin. Nima deysiz? Ha. 2800 bilan kelsin. Voy ana. Hamma yo'q menda. Voy ana. 400 dollar minus olyaptimi? Ha. Dokumentga 300 dollar minus olyapti, 700 dollar minus olyapti. 700 dollar minus olyapti. 3800 bilan hamma yo'q menda, aka. 3800 dollar bilan mana akalar. Hozir 3800 pul bilan kelsa, o'zi qilib olaman desa unga ham bo'lar. Tushib beraman. Ha. Pulidan tushib beringlar. Pulidan tushib beraman, aka. Pulidan tushib beringlar. Akalar, mana. Sizlar da o'ylagan holatda. Hop. To'g'ri qilib qo'yamiz, aka. Ana bo'lmasa. Ana bo'lmasa. 2014 toza, aka. 14 toza. 15. 15 a? 15 va 14 ikkosining orasi qisilib qolgan. Ana gap yo'q bo'lmasa, akalar, mana. Spark ishqovozlariga toza. Hamma jihozlari bor, kamchiligi yo'q. 3.5 bilan. 3.5 kelardi. Gap yo'q. Hop, bitta Nexia'miz, yana bitta bor. Qani Nexia'miz? Bo'g'ishlarimiz bor-da, aka. Ha. Juda ketib qoladi, chiqmaydi. Hop. Biz qayga nomerga ketadi? 12. 1.6 mı bu? 1.6 bo'lish kerak, do'st. Mashinani holati zo'r, aka. Aha. Yurish turishlari yaxshi. Shtovi buni bekarga minib chiketib qolmaydi jiyanlar ham, aka. Yurishi zo'r bo'lgan uchun minib chiketadi, aka. Hali ular ham nimani olib chiketishni biladi-da. Ha, shu. Mana akalar. Oldi holatlari metan bor ekan. Mashina luks, ha? Aha. Luks vesgan seni. Tayyor banka chiqib qo'yishdi bunga. Tayyor banki bor. Qani? Qancha bitdi bu? 228 000 yuribdi mashina. Xo'p, nilon poliklari. Chexol taqib olasizlar. Ahladan, aka. Oy. 3.5 ming dollar bilan kelsin. Hop. Bankini o'zingiz olarada, aka. 3.5 mingdan. 3.5 deyapti. Bizga kreditlarga qarab bo'lsa shunaqa qimmat aytiladi, aka. Ha. Aka, 3 ming bilan kelsin. Yili ham bor. Mana shu oy men to'lab beraman, mana shu oyni ham. Mana shu oyni 3 ming bilan, 3 ming bilan kelsin. Fevral oyida to'lab beriladi, aka. Ana bo'lmasa. Plus davensi ham mendan, aka. Plus davensi 500 yana 3 ming o'tayapti. Ular 800 o'tayapti, obshi. Bo'ladimi? Xursandchilik bo'ladi shunda. Ahladan, aka, obunachilar ayibda so'rayinchi, aka. A shuni 800-800 qilmay bir yo'la 1000 qilib yuboraylik. Bo'l, 2800 bilan kelsan, aka. 2800 bilan. Davensi mendan, aka. Sizni 1000 o'tib berayotgan bo'lyapti. 1000 o'tayotgan bo'lyapti. Ana bo'lmasa. Bo'ldimi? Ber, a. Baraka. Klientlar bo'lsa, like, obunachilarga. Ha, like bo'lsa, kommentariya yozadi, obuna bo'ladi. Akalar, mana. Akamiz 1000 o'tdi, mana. Mas akamiz xudo xolasa, aka, maqsad yaxshilik. Bitta xonadonda biz mayoq o'tib olamiz, aka. Quyosh ko'rdingizmi bildim, aka. Aka, bitta xonadonda bitta skori bo'lmish, bitta mashina bo'lib tursa, to'yga desa to'yga, do'konga desa do'konga, bitta mashinasi bo'lib qolsa biz xursandmiz, aka. Gap yo'q. Maqsad yaxshilik. Liboy bitta kamchiligi chiqadimi, aka? Mashinani olib turib, aka, menda buni yoqmadi desa servisga borib qildirib beraman, aka. Albatta. Ashu videoni ko'rsatib, menga mancha skidka degandingiz desa, aytilganlar, men qolib ketganlarda ham esdan chiqmasin, 100 dollar skidkasi bor. 100 dollardan bor. Ukam nadil o'tibordi bu yerdagilarga. Bu bonuslardan tashqari. Ha, bonuslardan tashqari. Hammasidan tashqari, sizni hurmatingizdan har bittasidan 100 dollardan o'tildi, aka. Gap bo'lishi mumkin. Aka, nima deymiz? 1.5 milli mashinami 1000 pulim bor. Deb kelsa 15 kunda 500 keladi. Rossiyadan dadam, akam, ukam jo'natadi desa, aha.
qolganini kelishib bera olamiz. Aka aytgandek, hamma mashinaga moli bo'ladimi, qo'yi bo'ladimi? Faqat pulli bo'lsa bo'ldi aka bizga. Almashtirib bartib qo'yamiz aka. Ey, mashinaga mashina ham bo'la oladi. Mashinaga mashina. Martizi bor, sotib qilish kerak. Bera olaman aka uni kelishtirib. Misol masalan, mashina 2800 bilan chiqadi deyapsiz, ha? $1000 aksiya qilib yubordim bunga. $2000 pulim bor. 10-15 günde qilib beraman deydigan xonasi bo'lib qolsa. Chiqaradi aka. Chiqaradi. Chiqaradi. Ana bo'lmasam sizlarga akalar zo'r sharoit. Endali molim bor, o'rniga 2000 ustiga bitta mol desa, unga ham chiqaradi. Unga ham chiqaradi. Aka. Quruq bo'lmasin chiqaradi. Gap yo'q. Yolg'on bo'lmasin aka. Keladigan joyini 15 gün, kelmasa ham 15 gün demasin. Aha. Operator chaqiraylikmi? Mana operator akamiz. Keling, yonimda turing, jon aka. Do'st bo'lsang, yonimda tur deydi aka. Aka, yolg'on gap bo'lmasin. Hop. 15 kunda kela olmaydigan xonasi bo'lib, 20 kun, 25 kun bo'ladigan bo'lsa, qo'l ushlab turib, erkakni lavzi hololdi. Aka meniki 20 kunda bo'lib qoladi, bola olarmi desin? To'g'ri gapirsin, beraman. Qiberiladi. Qiberiladi aka. Ana bo'lmasin. Aka darajada Farg'onadan kelib $500 Matiz minib ketdi, yolg'on bo'lsa gapirsin. $500. $500 verib qolganini bir oy dedi. Ana bu. Odamdinday qarasangiz, lavzi halolligi bilinib turadi. Bilinib turadi. Lavzi halol yigit kelsin, ber menga desin, beraman aka. Ana bo'lmasin. Chiqaradi, asha aytilgan 1200 liga 600 bilan kelib, mana kuni mana paytda bo'ladi desin. Beraman desin. Chiqaradi. Tamom. Har tomonlama aka, klientlarga bo'lsin. Siz obunachilaringiz kelsin, like bossin, obunachiman mana desin aka, aytilgandan $100 o'tilyapti aka. Ana bo'lmasin. Hamma mashinalarga $100, $50 skidkalari bor. Hop. Andijon, Farg'ona. Faqat shu joyga beryapti xolos. Toshkentga, Qarshiga u tomona bera olmayapti. Berilmayapti. Hattoki Namanganga ham bera olmayapti. Nimaga degan savolga bizni bankimiz filiali yo'q aka. Filialimiz yangi oyga ochilib qolish kerak. Ochilib qolsa hamma yerga beramiz aka. Vaqt kelsa o'tgan yili Samarqandga ham berganmiz, Jizzaxga ham berganmiz, Qarshiga ham berganmiz, Buxoroga ham berganmiz aka. Samarqanddan kelgan aka. Siz obunachingiz kelib, endi kelib olgan ekan aka, oshirasa bekilib qolgan paytlarda bo'ldi. Iloji yo'q, keldim aka, mana shedaman deb do'konni oldiga keldi. Bitta novotrang Nexi 2 qilib jo'natib yubordi. Jo'natib yubordi. Ha. Endi xudo xolasa, mana shu oyga do yangilik bo'lib qoladi aka. Xudo xolasa. Promotor obunachilar ko'rib turinglar, xudo xolasa aka, yangiliklarimizni qilamiz. Bizga yana ham yaxshi. Namangan bo'ladimi? O, Qashqadaryo bo'ladimi? Bersek, xursand bo'lsa biz ham xursandmiz aka. Bizdan hech narsa ketmaydi. Yaxshilik qilamiz xolos aka. Rahmat sizlarga. Adres so'raydiganlarga Andijon ko'rsating. Operator Andijon temir yo'li vokzali. Vokzalidan jinda o'tsangiz mana mash bino rishotga o'ralgan. Bu tomonimizda Baxt uyi bor. O'zi ko'pchilik Andijon Baxt uyi desa bilaveradi. Leninskiydan chiqqandan keyin narigi tomonga qarasangiz Pushkin bog'i bor. Sentrda ya da banklarimiz bor. Yonimizda bank, xudo xolasa ertamanda bitta ishni boshlasa, mashinaga paytga davr, abitga davr tayyor qilib mashinani minib chiqib ketaveradi. Ahliddin aka, kelganingiz uchun rahmat aka, obunachilarga addenni rahmat. Xudo xolasa yaxshilik maqsad aka. Yaxshilik do'koniga kelaverasizlar, shu maqsad shu elimizni, xalqimizni ko'nglini olish aka. Albatta. Bu safargi videomizda ham zo'r aksiyalar bo'ldi, xursand bo'ldim, bonuslar bo'ldi. Har bitta mashinaga mana Otabek ham aytmoqchi, yana bonuslardan tashqari $100 o'taman degan joylari bor. Bemalol obunachilarga. Ha, obunachilarga. Ma'dan to'g'ri kirsang aka, 4.5 ming deyilgan narsa 4.5 mingda turadi aka. Hurmatingiz bor, obunachilaringizning hurmati bor aka. Aytilgan skidka obunachilaringizga aka. Gap yo'q. Yana plus 1 kilo 200 oshlari bilan abitlarga kelib qoladigan bo'lsangiz, oshlari bilan mashinada mana kutib olib, bonuslar turibdi mana, akkumulyator, balonlar bemalol bog'lanib, aloqaga chiqib, mustang uzdanman deb like bosib, kommentariyaga yozib, yaxshi fikrlar bildiring. Bildiringlar nimagaki, mana akalarimiz bonuslarni qilib xalqimiz uchun unaqa misol ko'p foyda qolish shart emas bular. Oz-oz Ozdo ham aytgandek, oz-oz nima deydi? Kam-kam boram, hamisha boram. Shu. Aka,
Minne kıyandan bitti bitti yegen yakşı da. Nemege siz kelasız ahladın eke. Mo başlarını menge verindiz. İçe otur o fayda kılaman hop deyman da siz mahalleye borgeniz bitti olan köret de. Eşulyalı izliydi. Mançası Arzona kendiydi. Yine bitti az kelalı. Menge aşını presef kızı kake. Doğru. Orkasından kelerdi yanı kızı. Bitti de lop ve de böyü olu bake. Ke onu hasım kılıç var eke. Var doğru. Kela olsun, yolu da kıveramız, Matiz moşnası ki tiko olsa batır kılamız. Matiz moşna olsa, Nexia moşna olsa, Nexia batır kela oradaki. Doğru olsun. Çıka oradaki. Kanaka moşna olup, tut da balonu olsa bol. Yap yok. Like the boss bu işi istatışmasın dostlar. Kela orası da yakışık dükkanımız. Rahman.